Nexia 2 var ekan, yili 2014 yil. Sonus xachir. Kansoneri yok, gidravlikasi var. Benzinde yürgen maşın. 30 bin kilometre yürgen anlatıge. Kaçı bir asak o? Bana görünüşü, kraskası toza ekan. Bana balonu, yangi balon. Görüp durptu. Kraskası ge cevap ekan. Petnoyam kraskaya kılınmagan. 1.6 motor. Ya 1.6 yazılgan ekan. Özür. 1.6 mas bu. Sonus motor. Haçır bu. Salon süper. Salon radnoy. Hamma joyi radnoy turibdi. Mana Lacetti bar qo'yilgan. Mashinaga 70 million so'm deyilyapti. 30 000 kilometre yürügen iken, bana 30 000 yazılgen. Ama siz joyda maşin zor, çöktü türüptü maşin. Radnoy türüptü. Karsılla türüptü maşin. Bu, fakat nakmiye var entese böyle adı mı? Nakta. Nakta, sadalese kerisirse böyle adı. Telefon nömer de doğru. 93'lik. 767. 77. Bu rangi oq, yili 2015 yil, 1.6 motor donus, super kondisioner ekan, gidravlika ham kondisioner ham joyida. Metan nechtalik? 100 talik metan baloni bor. 54 ming yuribdi. Probegi, kraskasi radnoy, hech qanaqa petnoy ham, kraska ham yo'q deyilyapti. Mana balonlari ko'rinishi. Holati zo'r. Mana 1.6 motor. Gaz cevap deyapti boshinga. Mana saloni super ekan. Chiqol qilingan. Hop. Chiqarni ham ko'ramiz. Keyin mana salon ko'rinishi naqala qilingan. Hop, pul yo'q. Rol o'ziniki. Magnetofon qo'yilgan, richak almashtirilgan, bar qilingan. Mana chiqol ham yaxshi chiqol qilingan. 54 ming kakraz yuribdi probegi. 70 million deyilyapti. Aka buni variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdmi? Telefon nomeringiz ayting. 99lik 377 37 47 37 42 bor ekan, metal kasvet, yili 2010 yil, 1.6 motor. Xo'p. Kondisioner, gidravlika yo'q, metan o'rnatilgan 100 talik. Kraska faqat kapot krilo'da va kapotda bor ekan. Qolgan joyi toza ekan. Petnolari ham, boshqasi ham yo'q. Mana ko'rinishi hamma joy toza turibdi. Mana baloni, baloni holati o'rtacha. Gentro degan balon qo'yilgan. Mana orqadan ko'rinishi 1.6 motor. Mana metani temir zapaskasi joyida. Ne ko'radigan bo'lsak, hammasi joyida. Salon prostoy. Xo'p, yana ham ko'ramiz mana shu. Salonni ko'radigan bo'lsak, salon joyida chiroyli turibdi. Hammasi yaxshi turibdi. Probegini ko'ramiz. Probegi 115 000 kilometr yurgan. Magnetofon o'ziniki, radnoy. 55 million deyilyapti. Savdolasa yana kelishtiradi aka. Aka buni variant qilsa bo'lami yoki faqat naqdmi? Naqd bo'ladi, endi. Lekin bir gaplashsa bo'ladi, ha? Ha, bo'ldi. Nomeringizni ayting aka. 91lik. 589. 0749. 07 bor, 2009 yil, Sonus Trambler ekan, kondisioner, gidravlika yo'q. Metan o'rnatilgan, 100 talik mi metan balon? 100 talik metan balon. Holati balonlari yangi, mana ko'rinib turibdi. Yangi balon qo'yilgan, yaxshisi. Xo'p, orqadan ko'rinishi mana 50 million deyilyapti. Ya'ni kelishtirib beradi, bir 20%. Kichkina kraska petnolari bor ekan mashinada. Obshi, lekin udar bo'lmagan. Salon super. Chiqol qilingan mashinga. Mana
Lasetti rol qo'yilgan. Magnetofon o'ziniki. Olgan joyida 8000 km probeg yurgan. Holda aytdim. Kraskalarda aytdim. Aka, buni variant qilsak bo'ladimi? Faqat naqdmi? Aka, libey xonasiga o'ynayveramiz. Ha. Bemalol gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 53 794 bor. Metallika svet, yili 2009-yil, 1.6 motor, donus. Bu ham konditsioner gidravlikasi yo'q, 100 talik metan gaz o'rnatilgan, 50 million deyilyapti. Bunda ham kichkina metan undaqa petnolar bor. Kichkina, lekin qattiq udari yo'q. Balon yangi ekan. Comfort Max degan balon qo'yilgan. Xo'p, aylanib ko'radigan bo'lsak. O'shin yaxshi. Tashqaridan ko'rganda hech qanaqa aybi ko'rinmayapti. Salon prostoy, chihol qilingan, koja, pardalar qilingan. Xo'p, anaqasi ko'radigan bo'lsak. Yaxshi. U Pioner magnetofon qo'yilgan, pulti bor. Qilingan. Salon chiroyli turibdi. Holati yaxshi. Hamma dokumentini o'sha manshada o'zi bitar ekan. Problem bo'lmaydi. 434 000 km probeg yurgan. Variant qilsa bo'ladi buni ham. Mashinni ko'rsa bo'ladi. Narxi ham normal. Aka, nomerni aytasizmi? 93lik 794 52 bor, yili 2010-yil, oq rang sarqi bo'yilgan, bemalol qidirib yurganlarga bo'ladi. Sonus motor, tramblar ekan, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Bu benzinli yuradimi? Gaz bor, gaz o'rnatilgan ekan. Mana ham boshlarini ko'ramiz, ulardan. Yaxshi. Baloni holati o'rtacha, yomon emas. Yangi emas. Xo'p, bu tarafdan ko'ramiz. Bu yerga. Ochamiz. Saloni super, chihol qilingan. Oldini ko'ramiz. Narx 45 million deyilyapti, faqat naqd sotilar ekan. Mana ko'rinishi ichidan. Ana radnoy magnetofon. Lasetti bar qo'yilgan. Aka, probegi nechchi buni? 350 000 km yurgan probegi. 100 talik gaz. 100 talik metan temir balon qo'yilgan. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik 376 93 bor. Shuni ko'tarib qo'yilgan. 15 1.6 motor, super konditsioner, gidravlik hammasi bor. Shunday ko'tarib qo'yilgan, yili 2015-yil. Anaqani shunday yuvmagan ham kerak bo'lsa, bu tarafga aylanib o'tamiz. Hali bu hech qancha yurmagan baloni ham radni turibdi. Shu ko'tarib qo'yilgan, changi bilan turibdi. 85 million so'm. Savdolashasizlar, kelishtiradi. Biz probeg mashin. Salonni ko'ramiz. Salon. Mana videoga olamiz. Mana aziz do'stlar, mana mashinamiz yangi, olinglar. Mana salon super. Mana salafanlari ham o'zim shunday turibdi mashin. Salonda. Qayerdan ko'ramiz? YouTube'danmi? Ha, YouTube'dan. Nima saytda? Hozir aytaman. Salon ham hidi ham qolgan. Hamma narsa radno. Probeg 375 km. 375 km yurgan. Bu faqat naqd aka. Naqd. Telefon nomerini aytasiz. Bagajini ko'rsa. Yo, to'xting, birdan bagajini ko'ray. U mana kalpagi ham turibdi. Kuluchlari, zapaskasi. Mana hech narsa qilmadi. Osh bo'lsin bo'ldi.
Telefon nömerini aytasan. 99'lik 755 47-71 yani 85 degan bilan kelishtiradi. Maşın şu holatda. Kimga qiziq bo'lsa, ikki rangi oq, yili 2016 yil, shu oxirgi chiqqanlaridan Donus motor, super kondisioner, gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan. Maşın ideal holatda turibdi. Kraska petnolar yo'q, toza maşın ekan. Orqadan ko'radigan bo'lsak, orqadan ham zo'r turibdi. Balonni ham qaraymiz, balon ham holati yangi, Green Max balon qo'yilgan. Saloni super. Mana chol o'ziniki ratnoy. Tarafi ham eshiklari metan o'rnatilgan. Magnetofon ratnoy. 78 000 kilometr yurgan mashina. Hop, biz orqa bagajdan ko'ramiz. Orqa bagaj 100 talik metan temir turibdi. Zapaskasi ham yangi turibdi mana. Mashina yangi bo'lib turibdi. Bemalol gaplashasizlar. Nech pul aka? 74 aytilishi savdolashilaveradi. Variant qilsa bo'ladimi? 15-20 million tutamiz aka. Ha, unday qilsa bo'ladi. Nomeringizni ayting. 97-lik 284 04 mokra asfalt, yili 2015 yil, soni xachir ekan, motori super kondisioner, gidravlik kondisioner joyida. Benzina benzinda yurgan 65 million so'm deyapti. 61 millionga berilmadi savdosi bo'lgan 61 ga. Baloni holati yaxshi. Tomchi kraska yo'q ekan. Mana ichki tarafi bagaji mana zapaskasi joyida. Mashin holati ideal turibdi. Salon super. Lasetti barqi ilgan avtoregistrator, videoregistrator, magnetofon bor, Pioner. Xo'p, 51273 km yurgan rul, hali bir rul qo'yilgan. Mashin toza. Bu 5-imga qilinganmi deyman? 4-ta eshigi Tarpeda 4 eshik 5 sumka qilingan. Bu naqda, bu naqd sotiladi. Telefon nomeringiz 99 741 50 sotiladi. Rangi mokra asfalt rang. Mashin zo'r lekin. Mashin holati zo'r, 4-chi pozitsiya, avtomat korobka mashin, 90 million deyilyapti. Holati zo'r. Mana baloni ham yangi turibdi. Bogo degan balon qo'yilgan. Mana orqa video registratori bor. Orqada pardalar qo'yilgan. Salon super, chiqol qilingan mana bir xil qilingan ekan mana bu bilan chiqol bilan orqa pardada. Aytdim orqa parda borligini. Hop. Ichlari mana rul almashtirilgan ekan. Xo'p, 42 000 yurgan kilometri probek naqa qilingan. Mejikarlari bor. Rulpon nima qilingan? 4-chi pokolenya gazi ham bor ekan, mana avtomat korobka mashin. Mashin holat ideal. Yili necha yil aka buni? 2018 yil. Buni variant qilsa bo'ladimi yo faqat naqdmi? Naqdga. Telefon nomeringiz ayting. 97-lik 551 0703.